Eng qimmat videograf bugungi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Marhamat. Har navbatda. Fursatdan foydalanib rahmat aytmoqchiman. Behuda so'z kerakmas butun. Har bir nafas tugashi mumkin. Yilning eng yaxshi ayol estrada xonandasi Dilnoza Hakimova. 2, 1. G'olib esa. Wow! Estrada ayol xonandasi nominatsiyasiga sazovor bo'lmoqda. Muborak bo'lsin. G'oliblik nashidasi Muborak bo'lsin. qandayligini bilmoqlik uchun Qiymat bor. To'g'rimi? Dilnoz biz uchun hozir keldim. barcha Ой, какие красивые. Bol izlab tikan gul o'pganlar, uyqusiz oromlar topganlar. Bugungi tadbirimiz chin ma'noda rostmana bayram bo'ldi. Va mana o'rtoqlar, qo'limdagi paket tosh ko'rsatdim. Shu YouTube bizniki. Montajda qo'yaverasizlar.